Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, davlatim otam, jannatim onam loyihasi. Oltiariq tumani Bo'rivonliq qishlog'idamiz va bugun Teshaboyevlar oilasida xursandchilik. Dada Vohid akamiz bugun tavallud topgan kunlari, bugungi tavallud topgan kunlari bilan barcha farzandlari nomidan, ahli ayollari Jo'ray va Tojixon ayamiz nomidan ham tabriklaymiz. Akamizga uzoq umr, sihat salomatlik tilab qolamiz. Farzandlarini baxtiga har doim mana shunaqa yosharib yurishlarini yaratgan Allohdan so'raymiz va bugun safarda yurgan farzandlari, qolaversa shu yerdagi farzandlari nomidan chiroyli bir hadiyalar, chiroyli bir sovg'alar bor. O'ylaymanki, bugun xursand qilamiz degan niyatdaman. Yana bir bora tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Qani ketdik.
Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana biz belgilangan manzilga yetib keldik. O'ylaymanki, bugun oiladagi xursandchilikni mana yaqinlar, qadrdonlar, farzandlari, otamiz, onamiz, hammalar, nabiralar birgalikda nishonlashmoqda. Va mana bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali qo'shni respublikalarda otamizni farzandlari, onamizni farzandlari ko'rib turishibdi. Ularni ham nomidan tabriklagani yetib keldik. Ruxsat bersangiz, mana shu farzandlaringizni chiroyli bir tabrik so'zlari bor. Mana shu tabrik so'zlarini sizga yetkazsam. Bugun Dadavoqt akamiz oila a'zolari va yaqinlar davrasida tavallud topgan kunlarni nishonlashmoqda. Eslatma sifatida eslatib o'tamiz. Va bugun Tojixon ayamizga ham xursandchilik kunlari, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deymiz. Yaratgan Allohning bergan ne'matlarining ichida eng shirini bo'lgan 5 o'g'il, 1 qizni farzandi voyaga yetkazib dunyoga keltirib, ularni mana uyli joyli qilib, Xudo xolasa bugun mana mehnatlarini, rohatlarini ko'rib o'tirishibdi. Biz ma'lumot olganimizda ustalar oilasi har doim xalq xizmatida yuradi. Onam tibbiyot sohasida ishlaganlar. Mana hozir nafaqada bizni duo qilib turishibdi deb chiroyli niyatlarni bildirishgan. Mehribonim, dadajonim, oilamiz ustini duogoy aziz insonim. Bugungi baxtli kuningiz muborak bo'lsin. Siz dadalar ichida eng yaxshisiz. Bizga har doim halol mehnat qilishni, halol rizq topishni o'rgatgansiz. Dadajon, bugungi tavallud topgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mehribonim onajonim, aziz insonim, oilamiz farishtasi, dunyodagi eng go'zal onajonim. Sizni ham bugungi baxtli kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Dadam bu dunyodagi eng yaxshi inson, eng yaxshi dadalar. 5 o'g'il, 1 qizni voyaga yetkazishdi, uyli joyli qilishdi. Eh dadam, ko'ngillari juda bo'sh. Meni ko'rsalar yig'lab yuboradilar xolos. Ilohim, musofirda yuribman otamni, onamni duosi bilan. Allohdan so'rayman, 100 yoshga kirsinlar. Hozir mana shu Qur'on kitob, jay namoz Ka'bani jo'natyapman otajonim. Xudo xohlasa, o'sha joylarga o'zim birgalashib olib borishlik nasib qilsin. Sizlarning duoingiz bilan mana biz yuribmiz. Borlaringizga shukr. Sizdek ota-onani farzandi ekanligimizdan doimo faxrlanamiz. Vaqtimizga sog' bo'ling. Men bitta narsani so'rayman. Farzand uchun eng yaxshi narsa otasi, onasi duo qilgan ekan. Dadajonim, onajonim, sizlarni juda yaxshi ko'ramiz. Men va barcha farzandlaringiz nomidan tabriklayman. Sizni yaxshi ko'ruvchi farzandingiz Elyorjon. Bitta qarsigilar bo'lsin. Bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Mana shu sovg'ani sizdan ikki og'zim tabrik eshitamiz, topshirib qo'yasiz. Ilohim, dadajonim. Ha, yuzga kiring. Ilohim, hamma fazillarni bosh bo'lib, xolosa yaxshi kunlarda yuravering dadajon. Qarsigilar bo'lsin, marhamat. Eng muqaddas sovg'alardan biri. Bugungi yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Endi erkak kishini mana shunday baquvvat bo'lib yurishida, ko'rkam bo'lib yurishida, boshini tik ko'tarib yurishida ayol kishini o'rni beqiyos deydi. Shu sovg'ani ozginaga menga berib turing. Olib turing aka. Mana shu gulni endi chiroyli qilib onamga o'zingiz topshirib qo'ysiz. Qarsigilar bo'lsin. Yana vaqtdagi eng baxtli ayol qaysi ayol deganda umr yo'ldoshining qo'lidan gul olgan ayol baxtli ayol. Onajonimiz ham yosharib ketdi. Ana endi bemalol tabrigingizni bildiraverasiz onajon. Umr yo'ldoshingizga. Umrlari uzoq bo'lsin. Shu bolalarimga bosh qosh bo'lib qo'sha qarib yuraveraylik mehnatlarini rohatini ko'rib. Sog' bo'ling. Bitta qarsigilar bo'lsin.
Kirill. Eng kattasi kim o'zi? Aka o'ting bu tomonga. Agar iloji bo'lsa o'rtalarga turing. Ega qo'lingizni o'tkizib oling. Onajon chekkaga chiqib ketib qolyapsiz. Bir tomonga. Ana, mana eng baxtli lahzalar bugun. Tabrik izlashdamiz. Dadam katta emas mana o'g'il. Ulam dadam yuzga kirsin, onam ham yuzga kirsin. Bizning bolalarimizga mashinalar sog' salomat yurib, biz ham sog' salomat yuraveraylik. Ukamga ham rahmat, shuncha yo'qlab o'shatdan nima qilib menga kirsin, ukam yuzga kirsin, dadam ham yuzga kirsin, yuzga kirsin. Hamma hammasi hajga borib, hoji ona, hoji ota bo'lib yuraversin. Rahmat sizlarga ham, rahmat. Rahmat. Uzoq joydan turib, bizga shunchalik mehribon bo'lib, musofir yerda yurib, bizni tabriklaganing uchun ming marta rahmat. Umring uzoq bo'lsin. Sog' salomat kirib kelgin. Hozir ota-onani xursand qilganda shunaqa dillar boshqacha rohat topadi. Buni so'z bilan tasavvur qilish qiyin. Mana hozir aka mashinada turibdi. Dunyodagi eng mana men baxtliman degan odamdan baxtlisiz chunki yoningizda ko'p tog'ingiz turibdi. Hech kimdan kam bo'lmaysiz. Mana shunaqa bir otalarni, onalarni duosini olib yurish kerak. Marhamat, keyingilardan tabrik eshitamiz. Afa, ana opa, mana. Mana dadam yuzga kirsin, mani baxtimga, mana akalarimni baxtiga, ularim ona jonim ham yuzga kirsin. O'sha akamga min rahmat deymiz. Ashiddan bizga nima qilib, mana shu ota-onamni o'ylab, xushodam nima qilganiga min marta rahmat. Ular ham tani joni sog' bo'lsin. Topkali to'ylarga nasib qilsin, loyim. Bolalarining baxtini, rohatini ko'rsin, loyim. Akam sog'-salomat yetib kelsin uyimizga. Yuzga kirsin, o'zi jonim yuzga kiring baxtimizga. Ular ham shunaqa kunda. Bitta makkam bag'ringizga bosib qo'ying. Eng rohat ish mana shular. Onajon. Onajoningizni ham. Rahmat. Kam bo'lmang. Onajonimizga lo'm sog'lik birinchi. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shu 67 bo'lsa 100'ga kirib, yani 200 yıl bizi bağımızda boş bulup. Yani nevet oğlanı yani boş, yana kurup, evara nevelerini kurup, onam diyem, dadam diyem. Ula ki Kuda kolasa, yani Kuda'dan Süleyman rızkları uluğ bulsun. Tanrı onları soğuk bulsun. Ki dadam bile onam, rahmet. Hayatta hiç kıynelmesin, 5 de oğlu biz kız. Allah'ın şamdını ile Allah'ın. Yani umurumuz yok olsun. Rahmet. Tabii ki. Rahmet. Haklarım var. Haklarım var işte. Onlar size ama sizden tuğulgan kuruyoruz bugün. Tuğulgan kuruyoruz. Sırtı bir yere sende. Tuğulgan kuruyoruz. Rahmet. Kelinler var, nevaralar var. Mana, katta nevaralar. Katta nevaralar. Dadajon, yuzga kiring, baxtimizga sog' salomat yuring. Men katta nevaralari, bular meni chiqarishgan. Kichkimdan kambasman, Xudoga shukr. Danagidan mag'lub shirinlik. Sog' bo'lsin. Mayli, rahmat. Rahmat, dada, safadar edim, Muratun darusha. Baxtimizga nabiyo. Bu bitten evaralara şükrana ya ufak git ya hatta ufak kaçış o kırmızı o ana tohta mı mal kalmadı mı ona yaptı bir daha bir yaksara hadi dört yaksat dört tam Allah'ım aleyküm şu babam yüzge kırdım bizi baktığınızda soğuk olursun. Dadangi. Mana ham keldi. Hadi ketaman. Mana ham men tabriklayman. Men salomat, sog' salomat yursin, qaytib bilsa ham. Sog' salomat. Rahmat, o'ylagan salomat shoh. Chunki amma ketdi, men sog' salomat bo'lsin deyman. Bizga kirsin dadam, yangi mezuz olsin. Rahmat. Loyim aytganingiz kelsin. Sizlarga ham shunaqa ko'rinadi. Elyor akam. Keyinimiz churam bildirmayin dedi. Rahmat. Kelinimga ham bildirmadik. Men xizmatdoshiman deb eshitdan kelganda bilishdi. Chunki bir kutilmagan bir otamni, onamni bir xursand qilay dedi.
Aka endi taassurotlar deysiz, kayfiyatingiz ko'tarildi mi? Xursand bo'ldingizmi? Xursandman. Iloyim. Biyomi baxon. Endi o'sha men. Shu dadam safarda yurib bobom bilan shu qilishdilar. Bobomga beram deb boshqa chiqdi. Rahmat, sizlar ham sog' qolinglar. Endi mana sizni qadrlashyapti. Bu berilgan mehrning natijasi. Mana safarda yurgan Elora akamni yonlardagi do'stlarni bitta duo qilib berasiz. Iloyim. Mana bugun men tug'ilgan kunim. Men bunaqa bo'lishini nima qilmagandim. Mana shu yerga kelganlarga rahmat. Meni deb kelishibdi. Aynen sen bana bak, bana bir nima buldu, sürpriz buldu. Yüzü kumalık, kek yapar. Rahmet, şu rastçede sırf şu oğlu, şu işini kıttı, rahmet. İlahim barakasını topsun, sağ salamat bilsin. Sağ salamat gelsin İlahim. Maşettekilerini hem umurları uzak bulsun, bizdeki yaşa girip, bizden hem katta yaşlarına girip, sağ salamat yürürsün. Amin İlahim. Kuda Allah. Allah. Rahmet. Tabrigida qayta-qayta yozib yuborgan. Xudo xolasa, aka-ukalarimiz bilan, opa-singillarimiz bilan birgalikda xudo xolasa tez fursatda otamizni, onamizga hay safarlarga xudo xolasa yuboramiz deydi. Bu yaxshi niyatda mana xudo xolasa mana Ka'bani bekorga olib kelmadik biz. Boshqacha sovg'a olib kelsak ham bo'lardi Qur'on kitoblar bilan. Alohida niyat qilib jo'natib yubordi. Onajonimizga chiroyli gul mana bayram nimasi bayram nishonlash uchun chiroyli tort alohida mana tabriklarni biz orqali yetkizdi. Aka tanijoning sog' bo'lsin. Hozir oltin olma duo oldingiz-ku. Eng katta narsaga ega bo'ldingiz. Mana otangizni, onangizni chiroyli bir duolarini oldingiz. Ularni mana ko'zlarida sevinch ko'z yoshlari, farzandlarini katta qilish davridagi qiyinchiliklari mana bugün chiqib ketdi xudo xolasa. Mana chiroyli ikki og'zim shirin so'z va chiroyli gul, chiroyli bir sovg'a bilan ota-onaning ko'ngli yorishib, mana ko'zlariga sevinch ko'z yoshlari kelib turibdi. Bugungi bayram muborak bo'lsin. Endi oilaviy bitta davraga taklif qilamiz. Bayram bayram deb bo'lsin deydi-ku. Ketdi yo'masa, bayram muborak bo'lsin. Avoni chaling, o'shal avjidan davrani keng oling qani qaytadan. Shu navoni chaling o'shal avjidan davrani kengroq oling qani qaytadan yayrab dildan yayrab baxtidan otam o'ynasin o'ynasin onam yayrab dildan ey yayrab baxtidan otam o'ynasin o'ynasin onam jonlarim mehrin ayamagan mehribonlarim menga xudo bergan jona jonlarim mehrin ayamagan mehribonlarim davlatim savlatim eng katta baxtim otam o'ynasin o'ynasin onam davlatim savlatim eng katta baxtim otam o'ynasin o'ynasin onam Oy
Oiladagi mana shunday baxtli kunlar yana bir bora muborak bo'lsin. Bugun Dadavoq akamizni tavallud topgan kuni munosabati bilan nafaqat mana shu oiladagilar, mana safarda ko'rib turganlar deyarli hamma mazza qildi. Kayfiyatlar ko'tarildi. Xudo xolasa oiladagi baxtli kun ko'rsatmasin. Endi yil davomida xudo xolasa mana shu kayfiyat sizlarni tark etmasin. Har yili bundan ham chiroyli qilib xudo xolasa hali onajonimiz ham tug'ilgan kuniga chiroyli sovg'alar bilan kelib, xursand qilishlarni, yaxshi niyatlarni, farzandlarga yaxshi niyatlarni yetkazish nasib qilsin. Endi safardagilar hamamizni bitta duo qilib beramiz. Safar omin bo'lsin. Ayan. İlahım bana şu yüklar, bana şu yüklarlarımda. Sizlere gelin rahmet, bana şu yüklarlarımda. Rahmet bunlar, bana sefer dediğim yüklarıma. İlahım nereye gidiyorsun? Sizi baktığınızda bana bana çakalım. Sok salonlar. Bana şu oylasıyla sok salonlar yetişiyorsun. Orada havasını görürsün. Biz minden bin şu uygullardan, hemmesi damlar oldum ben. İlahım, hasta bulup şu İli halka hizmet kıladıyor. Bundan böyle zor hizmet kıladıyor. Kadirler bulsun. İlahım, bu da panah idare etsin. Amin. En yakışı yaptı iştiniz mi? Benim farzantlarımdan razımdan. Bu, farzantlar için ota onadagi eng chiroyli, eng yaxshi gap. Bu bezga bo'lmaydi. Qarsigilar bo'lsin. Sog' bo'linglar.